Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana sizlarga yana bitta российский g'unajinimiz. Toza российский, turishlariga baho beramiz. 2024-yil 19-yanvar, hafta kunidagi dushanba. Yana bitta mana g'unajinimiz, toza российский, обзор ni qilib beramiz. Yoqqan bo'lsa, layklarni bosib ketamiz, obuna bo'lib qo'yamiz. Yedi, sog'ligiga javob, garantiya, bo'ylari 1,5, toza российский sigir bolasi, manaka sog'lom sigir qilaman deganlarga manaka ko'rinishlari, stakan tuyoq, mana oyoqlari, mana baquvvat baquvvat. Boyloqqa tushmagan, sal sho'xroq, xaltalarni ko'rsatish qiyin bo'lyapti. Qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz. Manaka oq yelin, oq so'ska, kinnikli, sutga ishlaydigan variantidan. Manzilimiz Toshkent viloyati Parkent tumanida. Narxiga keladigan bo'lsak, 13 million so'm, ozgina xayri bor. Telefon nomerlarimiz 94 072 51 51. Yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.